O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi xabariga ko'ra, 2022-yil 5-iyul soat 16:20 atrofida O'zbekiston bilan chegaradosh hududga Afg'oniston tomonidan uchib kelgani taxmin qilingan 5 ta snaryad qulagan. Snaryadlar tushganda portlashlar sodir bo'lmagan va qurbonlar hamda vayronagarchiliklar yo'q. Termiz shahridagi Majnuntol mahallasida joylashgan 4 ta xonadonga kichik zarar yetgan. 5-chi snaryad futbol maydonidan topilgan. Topilgan snaryadlar sapyor bo'linmasi tomonidan zararsizlantirilgan. Hozirda O'zbekistonning vakolatli organlari Afg'oniston tomoni bilan birgalikda ushbu hodisa sabablarini aniqlash bo'yicha zarur chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda, deyiladi bayonotda. Bu qiyda teshib o'tgan nima? Kipadan o'tib, yaxshi ham hech kimni ishlata qilib portlamadi. Bu tarz kurgunda devolun tayyip. Yok. Bu tarz kurgunda devolun tayyip. Bu tarz kurgunda devolun tayyip. Bu tarz kurgunda devolun tayyip. Bu tarz kurgunda devolun tayyip.